Rossiyalik UFC yengil vazn toifasidagi Renat Fahriddinov 26-oktyabr kuni Abu-Dabidagi UFC 308 turnirida oktagonga qaytadi va uning raqibi O'zbekiston vakili Nursulton Ro'ziboyev bo'ladi. Vaziyatdan xabardor manbalar jang tashkil etilgani haqida xabar berishdi. 2 yil avval UFC'da debut qilgan 32 yoshli Renat Fahriddinov tashkilotda 5 ta jang o'tkazib, 4 ta g'alabaga erishgan va 1 ta jangini durang bilan yakunlagan. Rossiyalik oxirgi marta oktagonga shu yilning iyun oyida daniyalik Nikolas Dabliga qarshi bahsda g'alaba qozongan edi. 30 yoshli Nursulton Ro'ziboyev may oyida UFC bayrog'i ostida ilk mag'lubiyatini qabul qilib, amerikalik Hakim Bakliga qaror bilan mag'lub bo'lgandi. Bungacha hamyurtimiz 1-raunddayoq Bruno Ferreira va Serdik Dumanni nokautga uchratib, 2 ta g'alabaga erishgan edi. Jang e'lon qilinganidan ko'p o'tmay Renat Fahriddinov jang haqida o'z fikrlari bilan o'rtoqlashdi. Uning gaplari: Barchaga assalomu alaykum. O'zbekistonlik og'aynilarimga va Nursultonning hamda o'zimning muxlislarimga murojaat qilmoqchiman. Bilinglar, men va Nursulton bu jangga qarshi edik. Bu jang hech kimga foyda emas. O'zimdan qo'shimcha qilaman. Biz bu jang bo'lmasligi uchun barchasini qildik. Lekin biz jangchilarimiz xolos. Oxirgi so'zni tashkilot aytadi. Shuning uchun bizni toshbarang qilish kerak emas. Vaziyat shunaqa bo'ldi. Liga biz uchun qaror qildi, ammo hech nima o'zgarmaydi. Nursulton bilan do'st edik. Do'st bo'lib qolamiz. Jangdan keyin esa unikiga mehmonga oshga boraman. Taklif qiladi deb umid qilaman. Dada Renat Fahriddinov. Nursulton esa hozircha ushbu jang haqida hech qanday bayonot va ma'lumot bermadi. Jangchilar statistikasi bilan tanishib chiqing. Renat Fahriddinovda kurash juda yuqori darajada. Uni Brian Battle bilan jangini ko'rsangiz, o'zingiz guvohiga aylanasiz. Lekin ishonchsizlik ham bir mag'lubiyat. Nursulton Ro'ziboyevga oxirigacha ishonamiz va g'alabasiga umid qilamiz. Sizningcha ushbu qarama-qarshilikda kimni qo'li ustun keladi? Nursulton yoki Renat? Jang natijasini 50-50 degan bo'lardim-u, ammo biz hamyurtimizga ishonamiz va unga muxlislik qilamiz. Ushbu jangdan Nursultonning g'alabasidan yaxshigina daromad ishlab topishni xohlaganlar uchun kommentariyada va Expert sayt ssilkasi mavjud. Saytga kiring, ro'yxatdan o'ting. 3 million bonusni olish uchun promokod degan joyga tahlil MMA kalit so'zini kiriting va Nursultonning g'alabasidan yaxshigina daromad ishlab toping. Barchaga omad, biz yangiliklarda davom etamiz. Isroil Madrimov va Terence jangiga sanoqli kunlar qolmoqda. So'zsiz o'zbek boksi uchun tarixiy kun. Jang 4-avgust kuni 7:00 atrofida boshlanishi kutilmoqda. Jonli efirni esa o'zbek tilida albatta kanalimizda tomosha qilishingiz mumkin. Terence 40-ta jangining barchasida g'alabaga erishgan. O'z vaznida asosiy kamarlar egasi. Madrimov bilan jang qilish uchun u bitta yuqori vaznga ko'tariladi va aynan Isroilning WBA kamariga da'vogarlik qilmoqchi. Bu jang 3-avgust kuni Los-Anjelesda bo'lib o'tadi. O'zbekiston vaqti bilan esa 4-avgust kuniga to'g'ri kelmoqda. Terence va Madrimov to'qnashuvi kechaning markaziy jangi bo'ladi. O'zbek bokschilari uchun pound-for-pound reyting yetakchisiga qarshi jang qilish bu yangi daraja hisoblanadi. Hamyurtimiz Isroil Madrimovga omad yor bo'lsin. 27-iyul kuni AQShning Michigan shtati Detroit shahrida tashkil etiladigan professional boks oqshomida amerikalik Julian Smithga qarshi ringga chiquvchi hamyurtimiz Shohjahon Ergashev murabbiyi Timur Ibragimov hamrohligida manzilga yetib keldi. Ergashevning jangi 27-iyul kuniga to'g'ri kelmoqda. Ushbu barcha bo'lishi mumkin bo'lgan janglarni vaqtlari va jonli efirlarini bizning Telegram kanalimiz orqali kuzatib borishingiz mumkin. Telegram kanal manzilini video kommentariyasi va opisaniyasiga joylab qo'ydim. Sizlar bilan har kungilik tezkor sport yangiliklari bilan tahlil MMA kanalida. Ertangi rolikda ko'rishguncha barchangizga xayr.